Ha, tinchlikmi o'zi? Nima chaqirding? Rostdan ham nimaga hammani uyinga yig'ding? Ikkinchi holing hali ham o'sha farz edi. Maktab paytlarimiz kelib o'ynashar yo'smi ichib ketdi. Ay, gapirma. Maktab bitirganimda 10 yil bo'lib ketdi. Sajarda qarang. Anakiga o'sha chuchqum sevib ketgan. Uni ustiga sochana to'kirib ketib yotdi. Hali qarang. O'zim aytib payt ter soqolim o'lib birinchi shunda chiqqan. Kishi bo'lib yurardi. O'shancha soch to'kirib ketdi, tepmagan. O'zingni bil, chunki bir kun ko'ylagini bersam-chi, akasini ko'ylagini kiyib olgandi. O'shatda da yuribdi. Ha, o'zingchi o'zing, sinfda ham xil bidir-bidir eding. Hozir ham tez gapirishingni qara, hech kim gapingni tushunmayapti. O'zingchi o'zing, qo'ltig'i yara chiqqan kachokcha bo'lib yurardi. Gapirma, gap, o'zim o'xshatib berma. Bo'yi mundoq bo'lardi, qara, ko'tni mundoq olib kelib berardi, mundoq qo'ltig'i yara chiqqan, o'sha bola yuz beradi. Lekin molla, maktab davrimizni zo'r paytlaydi. To'g'ri aytasan, og'ayni, maktab davrimizning 9 yillik qaralari qancha xotiramiz bor. Abituriyatimizga 10 yil bo'ldi. To'y bilan azidan boshqa nima xotiramiz bor? Nimani eslolaysanlar? Sizlarni maktab davridagi eng xotiringizda qolgan voqea nima? Kommentariyada yozinglar. Bugun bir yoshlikni eslaymiz. Mana shu videoni sinfdoshlarga jo'natib qo'yamiz. Ey sinfdoshlar, maktab bitirganimizga necha yil bo'libdi? Bir diydor g'animat qilib yig'ilmaymiz-a?